Turkiya mahsuloti bo'lgan losinalarimizni katta partiyada kelgan, bemalol zakazdan berib olsanglar bo'ladi. S razmerdan boshlab 3XL, ya'ni 60 razmergacha to'g'ri keladi. Eng asosiysi, hozir sizlarga ochiq ko'rsataman. Mana shu ko'rinishda и эластичный bo'ladi. Badaninglarga hech qanaqa allergiya bermaydi. Sifat darajasi juda zo'r. 5 yillab maza qilib kiyib yursanglar bo'ladi. Eng katta razmer mana shu 3XL hisoblanadi. Bu 3XL ham o'zi tegi 60 razmergacha bemalol to'g'ri keladi. Mana cho'ziladi. 60 razmergacha sonini ham ko'rsatmoqchiman. Mana ko'ryapsizlar cho'zilishini. 60 razmerlar ham olsa bo'ladi. Mana boldir sohasini ham bitta ko'ringlar mana. Qaranglar, qancha katta ochilyapti. Bemalol mani sonimga to'g'ri keladi mana shunisi. Ko'rayotgan bo'lsanglar. И oldida uchta etap bo'yicha mana bunaqa застёжка lari bor. Qorninglarni zo'r tortib beradi. И buralib ketib qolmaydimi deganlar uchun mana bunaqa o'zini anaqasi ham bor, yopishtiradigan ham bor. Bu yopishtiradigan bilan tananglarga shunday yopishib qoladi и juda ham zo'r результат ko'rishinglar mumkin. Aynan bu losinamizni bugungi kunda 160 mingdan скидка da narxlangan. Ulgurib olinglar. Katta partiyada 44 dan boshlab 60 razmergacha наличие da bor. Sifat darajasi вообще zo'r.